Qora yostiq. Farg'ona tomonlarida qish o'zgacha keladi. Dekabr oyida deyarli yog'ingarchilik bo'lmaydi. Yillik og'ir mehnatdan charchagan bo'rsil-dog' yerlarda oppoq bug'lar ko'tariladi. Tevarak atrofga qalin tuman tushadi. Qora sovuqdan buz to'proq qaltiraydi. Havo ochiq tunlari yulduzlar ham hali muzlab ulgurmagan zamin to'prog'i uzra to'kilayotgandek tuyuladi. Qishloq xonadonlarida gazlar pasayib ketadi. Odamlar isitishning qo'shimcha choralarini izlash uchun g'imirlab qolishadi. Bu pallada to'y yoki boshqa marosimlarda o'tin yoqib, atrofida suhbat qurishning gashti bo'lakcha bo'ladi. Shomurod bilan ko'chada keksa o'rik tanasini arralab bo'laklarga ajratayotgan Haydar aka yana bir haftadan so'ng bo'ladigan o'g'lining nikoh to'yi haqida o'ylardi. Shomurod ham katta arraning ikkinchi tomonini bir maromda tortarkan, bo'lgusi umr yo'ldoshi Zarifaning kulib turgan guldek chehrasini ko'z oldiga keltirib, miyig'ida kulib qo'ydi. Nahotki shu go'zal qiz mening umr yo'ldoshim bo'lsa, hech ishongim kelmaydi, deb qo'ydi u xayolan va shirin entikib. Go'yo hozir Zarifa ko'chalarida paydo bo'ladiganday muyulish tomon umid bilan suqlanib qarab qo'ydi. Arra shir-shir ovoz chiqarib, yigitning qulog'iga muhabbat ohangi kabi musiqiy zavq bag'ishlardi. To'satdan muyulishda paydo bo'lgan bir qiz Shomurodning e'tiborini tortdi. Arra tortishning bir nafas sustlashganini sezgan Haydar aka ham o'g'li qaragan tomon nigohini tashladi. "Hoy, ko'zing qayoqda?" demoqchiday arrani keskin ma'laroq tortib qo'ydi. Ammo o'g'lini tushunib, jilmayib qo'ya qoldi. "Guljamol ekan", dedi Shomurod kelayotgan qizni uzoqdan tanib. "O'qishdan qaytgan ko'rinadi. Qiziq, Zarifa bilan o'rtamizda non sindirilganini, bo'layotgan to'yimiz haqida bilarmikan? Yaxshi qiz, bechora. Zarifa bo'lmaganida ehtimol shu qizga uylanarmidim." Guljamol qo'shni yo'ldosh Nonvoyning qizi edi. U shaharda institutning oxirgi kursida o'qirdi. Juda odobli qiz. Har safar kelganida Shomurodlarnikiga ham bir bosh suqib qo'yar, onasi Mehri ayaning biror yumushini bajarib berardi. Qiz hech bo'lmaganda 2 dona issiq non ko'tarib chiqib qo'shni ayolning ko'nglini olib ketardi. Mehri ayaning ham qizga munosabati yomon emasdi. Aslida Mehri aya shu qizni kelin qilish ilinjida edi. Shu bois qo'shnilardan ularning rejalari haqida surishtirib og'iz solgan ham bo'luvdi. Ammo ular qizimiz o'qishni bitirmaguncha uni turmushga uzatmaymiz deyishdi. Shundan so'ng o'g'lining rayiga qarab boshqa kelin harakatida bo'ldi. Guljamol ham Shomurodni bolaligidan yoqtirar, to'g'risi undan sovchilar kelishiga umidvor edi. Shomurod bo'lsa qizga befarqlik qilardi. Shomurod Zarifa bilan tuman bankida yaqinda tanishib qolishdi. U bank boshqaruvchisi Obid Azizxo'jayevichning qizi ekan. Zarifa dadasining oldiga ba'zi-ba'zida kelib turardi. Tanishuvdan so'ng 2 yosh o'rtasida iliq munosabatlar paydo bo'ldi. Obid aka ham bankida amaliyot o'tayotgan tirishqoq va ko'rkam yigit Shomurodni o'ziga kuyov qilishga havasmand bo'lib qoldi. Nima bo'pti o'zi? Oddiy kambag'al oiladan bo'lsa ham mustaqil fikrli, istiqboli parloq yigit. Zarifaga juda munosib degan o'yga bordi u. So'ngra haydovchisi Shokirga Shomurodning taktugi va kelajakdagi rejalari haqida surishtirib bilishni tayinladi. Shokir bu topshiriqni o'rinlatib bajardi. Chunki bank boshqaruvchisi viloyat markaziga borib bitirib kelinadigan ayrim yumushlarni atayin Shomurodga topshirib, xizmat mashinasini ham uning ixtiyoriga berardi. Oqibati yomon bo'lmadi. Qarabsizki, mana yangi hafta to'y.
Bugun kelin tarafdan mehmonlar kelishib, deraza pardalarini, kelin sarpolarini ilib ketisharmish. Uzoqdan yo'lning bir chetida kimtinib kelayotgan Guljamolga Shamrodning yuragi achidi. Chunki qizning o'ziga befarq emasligini yaxshi bilardi. Taqdir nasib degani shu ekan-da, deb qo'ydi u fikran. Shu mahal muyulishda bir oq Nexia paydo bo'ldi. Mashina to'g'ri Guljamolning oldiga kelib to'xtadi. Undan nimanidir so'ramoqchi bo'lishdi. Shekilli mashina ichidan bir shaddod ayolning ovozi baralla eshitildi. "Hoy singlim, Shamrodjonlarning uyi qaysi biri, a?" O'tin aralayotgan ota bolaga ko'zi tushgan Guljamol bu payt shirin xayollar og'ushida, ehtimol hozir Shamrod haqida o'ylarga berilgandi. Shu bois mashina ichidan to'satdan berilgan savol uni bir oz esankiratib qo'ydi. "Nima dedingiz?" so'radi qiz taajjublanib. "Shamrodlarniki qaysi deyapman, kuyovimiz bo'ladi-da." Qizning yuragi shuv etib ketdi va tezda o'zini o'nglab oldi. Ana o yigitmi?" so'radi tutilib qiz. Savolga savol bilan arrang javob berdi. Qiz o'tin aralayotgan ota bolaga ishora qilib, "Haydovchi Zarifaning tog'asi bo'lardi." U tushundi shekilli, sevinib, "Ha, rahmat" deb qo'ydi. So'ngra mashinani gurillatib, haydaganicha darvoza oldida to'xtatib, varanglatib bir signal berdi-da, o'zi chaqqonlik bilan tushib, "Assalomu alaykum, ey hormanglar" deya tantanavor ravishda erkaklar huzuriga oshiqdi. Keling Zokirjon" dedi Haydar aka ishni bas qilib. "To'yning boshini olaylik dedik-da, Quda tog'a." Ha, xush kelibsizlar. Biz ham o'g'il bilan to'yda mehmonlar sovuqda qiynalishmasin deb. Qani, menga beringchi tog'a. Siz bemalol boravering, ayolingizni chaqira qoling." Ikki baquvvat yigit qo'llarida punkalar bosh egishib, uzilib tusha boshlashdi. Ularga shunday g'ayrat kirgan ediki, shundoq yonlaridan bir sohib jamol talaba qiz salom berib o'tib ketganini ham sezmay qolishdi. Qizning beg'ubor ifori go'yo hayratlanganday havoda bir oz muallaq turdi-da, so'ngra tumandek tarqalib ketdi. Mehri aya Quda tarafdan kelgan ayollarni iliq qarshi olib, ularni hovli tomon boshlarkan, yaqinda ta'mirdan chiqqan uylarni o'zgacha xush kayfiyat bilan birma-bir tanishtira ketdi. "Ha, xonalari biram shinam ekanki, Xudo xohlasa Zarifaxon jiyanim uyingizni yanayam obod qiladi", dedi kelinning Ruxsora ismli ammasi. "Ilohim jiyanim shu joylarda to'p bo'lib palak yozsin, baxti ochilib uvali-juvali bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin" deb qo'ydi Mehri aya ham. "Xudo xohlasa 2 yoshni qaysi uyga qamaymiz endi" deya shaddodlik bilan so'radi Risolat degani. Ana uyga-da", dedi kuyovning onasi. Ayvonlari zamonaviy qilib ta'mirlangan burchakdagi uyni ko'rsatib. "Bu uyga xo'jayinimning avvalgi ayoli tushgandi. 2 yil o'tgach u bedarak yo'qolib ketibdi. Keyin narsalari shundoq qolavergan ekan. Voy, u xotin qayoqqa ketibdi-a?" xavotir olib so'radi Ruxsora. "Bilmasam, bir boyvachcha yaxshi ko'rganigami, o'ynashigami tegib ketib qolgan deyishadi. Keyin bu kishiga men tegib Shomrodimni tuqqanman-da, bu uyga biz kirib yashamadik. Chunki o'sha xotinning buyumlarini hammasini to'plab shu uyga ombor qilib qo'yuvdik. Chakka o'tmay yaxshi turgani uchun Shomrodjon shu uylarni bo'shattirib ta'mirlattirdi. Qani marhamat" deya javrardi ayol allaqanday parishon bo'lib qolgan mehmonlarni ichkariga boshlar ekan. Yangi ta'mirdan chiqqan xonalar keng va shinam edi. Chiroyli qandil ham osib qo'yilibdi. Xullas uy Quda tarafga juda ma'qul bo'ldi. Yaxshi,
Devorlariyam ja qalin shekilli, a? Qishda issiq, yozda muzday bo'ladi-da, dedi Risolat chuqur sandiq qo'yiladigan taxmonlarga ishora qilib. Ha, uylar hammasi tokchali edi. O'g'lim ularni g'isht bilan to'ldirib yubordi. Mana u yerga palak qoqilgandi. Sizlar ham shunaqa qila qolinglar, dedi Mehri aya taxmonlar o'rtasidagi bo'sh joyni ko'rsatib. Bo'lmasa, Risolat chaqqon-chaqqon ishni boshlay qolaylik, dedi Ruxsora va qizlarga buyurib, Karima, Xadicha, boringlar, tugunlarimizni olib kela qolinglar. Voy, avval choy-poy ichib olinglar, hovli joylarni ham ko'rsatay. Yo'q, rahmat, ishni tezroq bitira qolaylik, keyin tezroq qaytib qudangizga yordamlashishimiz kerak. To'yning kami ko'p bo'larkanda, o'zingiz tushunasiz-ku. Ha, mayli, shu yerga ul-bul olib kela qolaman, bo'lmasam. Keyin tushlikni birga qilamiz. Xo'pmi, aylanaylar? Mayli, egachi. Ha, aytmoqchi, bizga narvon, tisha, mix degandik-a? Bo'ldi, hozir xo'jayinimga aytaman, dedi Mehri aya va shoshib chiqib ketdi. Ayollar go'shangali uyni milliy an'analarga xos ravishda bezashga g'ayrat bilan kirishib ketishdi. Haydar aka taxlanadigan narvonni va asboblarni ayvonga qo'yib ketdi. Ayollar yoniga kirishni o'ziga ep ko'rmadi shekilli. Darrov iziga qaytdi. U birinchi ayoli ketib qolganidan beri umuman bu uyga qadam bosmagandi. Mehri aya har holda shu fikrda edi. Bemehr ayolni butunlay unutgani uchun bir jihatdan eridan mamnun ham edi. Pardalarni qoqishga qiynalishmadi. Har holda haydovchi yigit Shokirjon yordam berdi. U o'zi ishini tugatib, choy-poy ichgani o'tirdi. Xadicha taxlamdan chiroyli, zarli hoshiya bilan qo'laqqa tikilgan bejirim palakni taxmonlar o'rtasidagi bo'shliq joyga o'lchab ko'rdi. O'lchami juda mos kelarkan. Narvonni qo'yib, palakni o'zi qoqishga kirishdi. Lekin qancha urinmasin, mix bukilib ketaverdi. Qizning jahli chiqdi. Qattiqroq urgandi, qayrilgan mix nozik barmoqlarini tilib yubordi. U voy deya qichqirib yubordi. Barmog'idan qon oqa boshladi va bir ikki tomchisi palakning gullarini bejab tashladi. Tomchilardan biri o'rtadagi ulkan dumaloq hoshiya ichidagi aylanalarning biriga tomib, go'yo g'azablangan insonning qizarib ketgan qontalash ko'ziga o'xshab qoldi. Boshqa tomchilar bo'lsa, chimirilgan ayol qoshlariga aylanib qolganday edi go'yo. Voy, palakka oqizding-ku, dedi vahima qilib Karima. Qo'yavir, qonni oqliq deydilar. Palakning guliga o'xshab qoldi. Bilinmaydi, dedi Risolat bilimdonlik qilib. Zokirjon chopib borib qizning qo'lidan teshani oldi. Ayollar Risolatning qo'lini bog'lashdi. He, o'yla palakat, nima qilarding? Qo'lingdan kelmasa deya urishib berdi Ruxsora. Palakni Zokirjon qoqib qo'ymoqchi bo'ldi, ammo narvonni qo'yib tepaga chiqqach, negadir o'zini yomon his qila boshladi. Bu yerda magnit maydoniga o'xshash qandaydir g'ayrioddiy kuch borga o'xshardi. Yigit mixga qarata kuch bilan bir urgan ham ediki, bolg'a ortiga o'sha shiddat bilan qaytib tegdi va yigit o'z gavda muvozanatini yo'qotib, narvon bilan gursillab ag'anab tushdi. Ayollar qichqirib yuborishdi. Yigit belini ushlab qoldi. Shoshib Mehri aya kirib keldi. Voy, o'lmasam, hechqisi yo'q, dedi ba'zur yigit. Meni xuddi tok urganday bo'ldi. Shu joyda bir palakat bormi, nima balo? Ta'mirlayotgan ustamiz ham yiqilib oyog'ini qayirib oluvdi. Ichidan elektr simi o'tgandirda, dedi Karima bilag'onlik qilib. Xola, palakni skoch bilan yilimlab qo'ya qolsak-chi, a? Bu devorga mix o'tmaydi, beton shekilli, qo'shib qo'ydi Xadicha. Mayli qizim, bilganlaringni qilinglar. Yomon yiqilmadingizmi ish qilib, Zokirjon? Yo'q, yaxshi yiqildim, rahmat, dedi yigit aftini burishtirib. Voy, bir ham qo'rqitib yubordingizki, tashqarida turgan Haydar aka ayvon tomon xavotirli murolab qo'ydi, ammo ichkariga kirishga botinmadi. Ha, tinchlikmi, dada? Chopib kelib so'radi Shomurod.
Kirib ko'rchi, nima gap ekan? Qiziqmisiz, kelin tarafliklar orasida men nima qilaman? Ichkaridan Mehri aya chiqib kelib, nima bo'lganini shosha-pisha gapirib bergach, ota-bola taskin topgandek bo'lishdi. Shafyor aka tuzukmi, ishqilib? So'radi Shomrod. Ha, yaxshi, hech narsa bo'lgani yo'q. Bo'pti, men ovqatimga urinay bo'lmasa, Shomrodning ko'ngli xotirjam tortdi va yana to'y taraddudi ishlariga sho'ng'ib ketdi. Haydar aka bo'lsa negadir qimir etmay uzoq o'y surib qoldi. Shu topda uning ko'nglida qandaydir g'ashlik paydo bo'lgan edi. Aziz tinglovchim, e'tiboringiz uchun rahmat. Bizni tinglashda davom eting. Qora yostiq hikoyamizning davomi bor.